Assalomu alaykum hurmatli o'rtoqlar, mana hozir yangi apparatimizni tekshirgan olib kelganmiz. Xudo xohlasa talabalarga tushirib, skaner qilib ko'rsatamiz. Qaysi apparatini, o'zi apparatini reklama qilgani 360 modeli bilan ekran sinib ketadi. Bunday emas. Bitta urgan paytda masalan bunga tegadi. Ha, tomoshagar nima ko'rgansizlar kino. Shunaqa bo'ladi. Peshonani ichiga ekran o'rnatib qo'yganday bo'ladi. Lekin sizlarga kollega sifatida buni tavsiya beraman. Bu $3000lik. Endi bu bahosini kelishaversa, balki olgan paytim shunday edi, balki arzonlagan, balki. Mana. Mana Ha, to'g'ri chekka yuboramiz mana. Mana bu karinkulalar mana. Ko'rdingizlarmi? Karinkulalarmi? O'lgan bo'lsa, bolasi o'lgan bo'lsa, uni amani qilaydi. Bolasi o'lgan bo'lsa qaranglar. Mana bu amniot suyuqligi mana. Tiniq, polni yurak urishi, qovurg'asi, umurtqasi polni ko'rinadi. Masalan, ishlatur, ishlatur o'zingizda praktika hosil bo'ladi. Hech nima bo'lmaydi. Faqat Bu video.